Dostluk Production. Dostluk Production Stüdyo hizmetlerimiz. Türkmenistan vatandaşların dikkatine. İstanbul içerisinde düğün çekimleri, dış çekimler, kısa filmleri en uygun fiyata Dostluk Production Stüdyo tarafından profesyonel ekipmanları ile hizmet vermekteyiz. Bizim ile irtibat kurmak için WhatsApp, Facebook, Instagram, İmo ve cep telefon numaradan iletişime geçebilirsiniz. Hırmırkılar, tam, gördüm iki, tutarız gördüm. İki yarım saat çocukla bulduk da olmaz sanki. Hamza. Çok başla.
Ha, kim aytamadı? Bilyapmi? Nice. Salda eşik atıramaz. Ayağını çekti Barcha aziz mehmonlarimizga kelmaymiz. Qani ta'zim bergaysiz. Qaynonasi, qaynotasi, ammasi, xolasi, tog'asi, shu yerga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlar uchun kelmaymiz uchun ta'zim. Baxtli bo'lingizlar, qo'shaqaringizlar. To'ylarimiz muborak bo'lsin. To'ylaringiz to'ylarga ulaşsin. Anaylar, hurmatli kuyovlar,
o'tgan haftalarınız ko'plik muborak bo'lsin. Baxtli bo'lgaysizlar. Boshqa qilingizlar. Endi esa hurmatli kelin-kuyovlarimiz sizlarni keng davramizga valisga taklif qilib qolamiz. Marhamat, sizlar uchun valisi To'ylar bo'lsin. Dinle, ahlarım dinle, yürek yarım dinle, ahlarım dinle, yürek yarım dinle, dünya barım, sevgili yarım. O uzak gözlerimde var, bilmedim yüreğimde kim var, yemezsem benim dediğim var. Ömrümden başka kim var? O uzak gözlerimde var. Bilmedim yüreğimde kim var? Bilmezsem benim dediğim var. Ömrümden başka kim var? Ezildim asırlı, bervada çekinli, siyah sözüm aydanda sonu. Ezildim asırlı, bervada çekinli, siyah sözüm aydanda sonu. O saf gözlerimde var. Bilmedim yüreğimde kim var? Demezsem benim dediğim var. Anlatayım başka kim var? O uzak gözlerimde var. Bilmedim yüreğimde kim var? Demezsem benim dediğim var. Anlatayım başka kim var? O uzak gözlerimde var. Bilmedim yüreğimde kim var? Demezsem benim dediğim var. Anlatayım başka kim var? O uzak gözlerimde var. Bilmedim yüreğimde kim var? Demezsem benim dediğim var. Anlatayım başka kim var? Ey rahmat, sonlarım bana olsa en azından çıkmamız. Ana endi hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarning joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Barcha aziz mehmonlarimiz, sizlarni ham bemalol joylaringizga o'tirishga ruxsat bermoqchimiz. Assalomu alaykum qalbi daryo, mehrigiyo, jondan aziz, dilga yaqin bo'lgan barcha aziz mehmonlarimiz. Xush kelibsizlar bu oqshomgi to'yimizning sababkorlari bo'lgan Fyodorov Farhodjon bilan kelinimiz Yulduz xolalarning yana sol oqshomlariga demiz. Azizlar, ko'rib turganingizdek, yana bu oqshom Deniz Düğün salonida Juma Xudoybergenov hamda Faxriddin Mahmatmurodovlar oilasida katta to'yi, katta tantana. Bu to'ylarning ham sababkorlari bo'lgan davramiz to'rida yarashib turgan hurmatli kelin-kuyovlar. Bugungi o'tgan vaqt to'ylaringiz qutlug' muborak bo'lsin demiz. Sizlarning
bo'lingizki, baxtga qochib, omadga qopiling. Quvonchga suyanib turib, shodlik sohmoqlaridan yuring. Charchaganda mehri chashmasidan, omad ariqlaridan suv ichib, hayot yo'llarida pushnet davom eting. Ertakligi malikaga aylangan, sultoniga kelin bo'lib saylangan. Kelinchi qutlaymiz bugun to'yingiz, astonasi tilla bo'lsin uyingiz. Hurmatli mehmonlarimiz, aziz birodarlarimiz, o'zlaringiz bilasizlar, har bir narsaning ochilishi bo'lgani kabi bugungi kelin-kuyovlarimizning bog' to'ylarini ochib berishi tabrik so'znomasini hurmatli ehtiromida Marta bobosi hamda to'ra tog'asi kelingizlar, tabrik so'znomasini hurmatli mehmonlarimiz sizlarga eshitmoqchimiz. Qadrli Zafar oyimizga mehmonlar, mana bugun katta to'y haftadan yo'lgan ularning san'atkorlari orqasidan o'zlarining to'ylari qo'yganlar sanalar shu har shu Allohning o'rnida o'ynab kelib chiqayotgan yashab sanalar sizlarga duo savoblar hamisha o'yin yo'lini kechirsin. Katta to'ylar ularni to'yda qochib ketgan bo'lmasa bo'lsa hammamizga yaxshi davrlar, yaxshi kunlarda iltimos muyassar etsin. Yaxshi o'tgan ishlar jam bo'lib hazırga o'tib qolganlar maqsadlarida namoz olsin. Bugünler yegenlerimiz olmuş balıkları, toylarını kutlayız. Hemmelerimizin bayramlarımızda yegenlerin bahtı dağıtlı yaşları olsun. Bahtı dileriz. Toyumuzu açık diye yollanıyoruz. Yıldıraz, qarsaklar bo'lsin aziz mehmonlarimiz. Shuning bilan to'yimizni ochildi e'lon qilamiz. Hurmatli kelin-kuyovlar, sizlarni esa joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat. Mehmonlar joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Rahmat azizlar, mana to'y boshlamasdan davrimizga prezlarimiz kelib tushdi. Erkinoy ammasi tomonidan 10 ta ro'mol, Bebisaqat yangasi tomonidan 10 ro'mol, hamda to'y egalari tomonidan 30 ta ro'mol davrimizda eng yaxshi o'ynagan mehmonlarimiz uchun kelib tushdi. Aziz mehmonlarimiz, sizlarning diqqatlaringizga yana bu arada hurmatli mehmonlarimiz, bugun Arifa kuni barcha aziz mehmonlarimiz, barcha musulmon turkman xalqim, bugungi Arifa kuningiz qutli muborak bo'lsin deymiz. Ramazon oyining eng so'nggi kunida nasib qilsa barcha aziz mehmonlarimiz ertaga Hayit bayrami, bayramlaringiz ham bayramga ulashsin deymiz. Yana bir marta bayramlar muborak bo'lsin. Yana bedagi Ramazon oyiga yetish, qavuşmak Alloh taolodan nasib aylasin deymiz. Barchalaringizning bayramlaringiz qutli muborak bo'lsin. Hamma ham dunyoga yig'ilib keladi. O'tkinchi qayg'udan xandalarimiz kim haqqi, kim nohaq Alloh biladi. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Kimga shon kirib, kimga bir dono, kim shodon, kim esa miskin bag'ri qon. Ojizda ham bitta, senda ham bir jon. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Nafs uchun yugurib chopilganimiz, haq yo'lda as qotmas topilganimiz, eng oxiri tibroqdir yopilganimiz. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Salomat bo'lingizlar azizlar, omon bo'lingizlar deymizlar. Endi hurmatli to'y egalaridan, kelin-kuyovlardan hurmat izzat qilib kelgan barcha aziz mehmonlarimiz, sizlarni keng davramizga yig'ilgan
piyodalar boshiga o'tirishga ruxsat beramiz. Barchalaringizga yoqimli ishtaha tilaymiz. Navbatimizni san'atkorlarimizga berar ekanmiz. Yana ham sizlar uchun o'sha va yana o'sha qo'shiqlari betakror Shozaman Ochilov hamda Oliya Penjeva sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Bir keyin bir olam sehr ohangi. Tobora ochilar yangi va yangi. Kalomim sayridan g'aflatda qolma. Bahorman yangi har nafasim rangi. Rahmat, to'ylari muborak bo'lsin. Yoshlarimizga baxt tilaymiz, omad tilaymiz, to'ylari muborak bo'lsin. Barcha mehmonlarimizga, masofadan yurgan yigitlarimiz, qizlarimizga omad tilaymiz. Sizlar uchun duo qilamiz. O'zlarimizni xushxabar qilib. O'zim seni tanladim, telba bo'ldim, angladim. Ko'zda yoshsiz yig'ladim, yig'ladim, yig'ladim. O'zim seni tanladim, telba bo'ldim, angladim. Ko'zda yoshsiz yig'ladim, yig'ladim, yig'ladim. Janjaringdan aylanay,
Barcha mehmonlarimizga afiyat olsun. Sağ olun. Hadi geçtik. Sevdim
O'zgarmayman bu yarishimda
Babamızga yar gerekmez, gerekmez, gerekmez. Güzel olma gerekmez, gerekmez, gerekmez. Babamızga yar gerekmez, gerekmez, gerekmez. Güzel olma gerekmez, gerekmez, gerekmez. Allah yanar beni, koca kızlar beni. Sen beni terk etme, bırakırım beni. Allah yanar beni, koca
never slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is
this confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant, modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım.
geceler, ah geceler. Sağlam yetemeden bütün geceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Geceler, geceler, ah geceler. Nana azaplarla ben düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Divana, divana, bunu divana. Beni taşlap gittin Dubai İran'a. Hayrana, hayrana, kaldım hayrana. Dilim Dubai'larda, aldım sen sana. Geceler, geceler, ah geceler. Nana azaplarla ben düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Karışlar, karışlar, durdur karışlar. Senin oynayıverir ahırda başlar. Ahır ay ne fayda bu yürüyüşlerden. Sen bilen ettelim yaraş yaraşlar. Geceler, geceler, ah geceler. Nana azaplarla ben düşünceler. Geceler, geceler, vay geceler. Sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Oynadın
kelinlarimizning oshna do'stlaridan kelinlarimiz kelingizlar. Sizlarni prezga taklif qilmoqchiman. Shuning bilan birgalikda Bobojon Jongildi Sherali Ochil tog'asi Oykumush Bebesagat hamda Tamara mehmonlarimiz sizlarni ham prezlarimizga taklif qilmoqchiman. San'atkorlarimiz so'z bilan Mehrigul, Roshana, Zarina, Hamida, Xurshida, Feruzaxon boshlanmoq kelinlaridan Bobojon Jongildi Sherali Ochil tog'asi Oykumush Bebesagat Tamara kelingizlar. O'yna o'yna. Hey, ha, baraka. Kelinimizning do'stlari, kelingizlar. Mehrigul, Roshana, Zarina
mehmonlarimiz, endi prezlarimiz Kyotraning onasining do'stlarini taklif qilmoqchiman. Bo'rigul Sharofat, Mahum, Rayhon, Bebigul opalarimiz, kelingizlar, sizlar uchun ham prezlarimiz bor. Kyotraning onasining do'stlaridan Bo'rigul Sharofat, Mahum, Rayhon, Bebigul. Kelingizlar, qani? Oyna bo'ylab kelingizlar. Onasining do'stlari. Bormi? Bo'rigul. Endi aziz mehmonlarimiz, yana ham tabrik so'znomasiga o'tgan holda hozirgi tabrik so'znomasini Kyotra Farg'ojonning mana shu yerda bir guruh kollektivlari bor. Kelingizlar, tabrik so'znomasini sizlardan eshitmoqchiman. Kelingizlar. Farhod uka, Yo'ldas, Galit, Baxtlilar, hamsa yomonlik uchun bo'lsin. Farhod do'stim, kel bilan bog'liq qo'ja qara. To'yim tug'ilishga bersin. Farhod uka, uzun demirler, bütün bir sayılarına kaçırırsın. 9 aydan sonra 5 koydan ortadan kaçırırsın. Fakat dostum, bağlı olun. Diğer turlarda ortadan yaşarsın mı? Turistleri özge çalın. Hayran kalın, bir kurum adam. Hayalinizde sizlik alın. Sizde hem yol kupayıp gitti. Yaxshiliklar yozing yurak. Sizda ham yo'l ko'payib ketdi. Baxtli bo'ling do'stim. Farhod do'stlar, to'ylar qutlug' bo'lsin. Baxtli bo'lgan nasib bo'lsa, eng yomon kunlar ishdan bo'lsin. Hatto to'yiga to'y bo'lsin. To'ylarning Rahmat, bormi? Sizga so'rayman. Rahmat, sağ olun. Farhodjon, baxtli bo'l. Qo'shiq bilan qo'shaqarri. Eng omadlilaring biri ol. Eng seni sabrga qo'yib yurar, hammamizga beso'rashsin. Endi aramizda edi. Sog'lik yaxshi bo'lsin. Qutlug' bo'lsin to'ylaring. Rahmat, aytganlaringiz bajo kelsin. Endi barcha do'stlarim, hammalaringizga katta rahmatlar aytamiz. Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Endi esa yana ham tabrik so'znomasini Kyotraning Narta bobosi Erkinoy ammasi. Kelingizlar, tabrik so'znomasini sizlardan eshitmoqchimiz. Narta bobosi Erkinoy ammasi. Assalomu alaykum.
Bugün ahli konular konuları konuları Endi hurmatli to'y egalari, sizlarga ham taklif qilamiz. San'atkorlarimiz so'z bilan birinchi kelinglar shaklingizdan Nardan olsak, erkaklar ammasining sog'lig'i. Hurmatli kelinglar, sizlar uchun ortamlarının sağları için sanatkarlarımız genelde acayip to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Tilayman yaratgandan 5 marta har kun barcha mo'min musulmonlar to'ylarga yetsin. To'y bo'lsin, bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Qiz bola degani mehmon emasmi? Qizilgul degani rayhon emasmi? Kelinchak onajoning uyida kechirganlari qaynoning uyida armon emasmi? Endi Kyotraning onasi bormi? Kerak. Davramizga pastalar kelganga qadar bugun opamiz
Avvalım to'ylar muborak bo'lsin. Chunki xonadoningizga yana bitta xona yangi oila qo'shildi. Siz dunyoda eng baxtli oila onadan birisiz. Bugun sizning oilangizga, keliningizga bo'lgan ilk og'iz shirin so'zni eshitib qolsangiz. Farzanddan kelinlarimiz to'ylarimiz muborak bo'lsin. Butun yaşayanlarimiz qizlarimiz muborak bo'lsin. Biz baxtimiz qo'llarni birovimiz. Bejizga aytishmagan jannat onalar oyog'i ostida deb. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onaning ta'rifi mehri boshqacha. To'lsa hamki 90-100 yoshgacha. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tunuychun xudodan baxtimiz so'rab. Onasiz qolganlar tinmaydi yig'lab. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Onalar doimo hurmatda yursin. Farzandi baxtini albatta ko'rsin. Bu dunyoda barcha onalarning tarifi dunyo bo'yicha boshqacha. Salomat bo'lingizlar onalarimiz. Bizlarning baxtimizga joni tanlaringiz sog' bo'lsin deb ana endi to'ylarni kesishga ruxsat beramiz. Kelingolar qo'llarni birgalikda olishib, guvohlari kelingizlar. Kyotoraning oshnasi bormi? Kyotoraning oshnasi, sizni ham Kyotoraning yoniga taklif qilamiz. Digonasi, marhamat. Baştan fazla yıldız var. Onun mutlulukla diliyorum başlayalım. Gürkül! Gürkül! Rahmat! Bakın bunu güzel kurbanı gelince olan. Şimdi başlasın. Şampanskiler açarızsın. Kadehler açılsın. Kollarda bülbüller yığılasınmaydı. Saçları sümbüller yığılasınmaydı. Büyük Majnun kollar yığılasınmaydı. Yigit yığılamasın dünyada. Zabardast tog'lar ham cho'kar o'sha kun. Quyosh yuzlarini bulut qoplar o'sha kun. Buyuk ko'kdan tog' cho'kar o'sha kun. Yigit yig'lamasin dunyoda. Qadahlar birgalikda qani 1 2 7 katta. Barakalar. Hayotlaringiz oldingizdagi tortga pishirib, şampanskidik coşkunlu, kitobdek mazmunlu ko'ytan suvlaridek tinib bo'lsin ilohim. Ana endi onajonim, tayyormisiz? Biroz hayajonda kechirasiz. Kelinlar uchun nikoh uzugini onasi hozir topshiradi. Sizlarning albatta guldiramasi qarsaklaringiz ostida. Bugun hurmatli kelinlar, baxt ostonasiga qo'ygan el qadamlaringiz qutlu muborak bo'lsin deymizda. Mana endi bir-birlaringizga nikoh uzuklaringizni taqdim etkazingizlar. Qarsaklar bo'lsin. Mehmonlarimiz. Makas qiling qaychin. Oltin
saodat yo'liga. Niyatimiz shirin turmush qilinglar. Oq vatiqa tilaymiz. Baxtli bo'linglar. Kelin kuyovlar, bugun sizning ismingiz. Yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz. Chimordek uzoq bo'lsin sizning umrlaringiz. Davramizga makas bormi? Endi vaqtni qo'ydirmay, iltimos sizlardan chaqqonroq bo'lsangizlar. Farq emas, ichak bo'lsa ham. Oshlari. O'zsin bir sho'x navoli, boshing to'ydan chiqmasin opa. Salomlar bo'lingizlar. To'ylar muborak bo'lsin. Kelinlar muborak bo'lsin opamiz. Xonadoningizda baralla to'ylar ovozi yangrayversin deymizlar. Ana endi hurmatli kelinlar, sizlarni keng davramizga va valsiga taklif qilmoqchimiz. Hozir ikkita vals bo'ladi. Birinchi vals faqat kelin-kuyovlar uchun, ikkinchi vals oshna do'stlari, arkadoshlari sizlarni ham taklif qilib qo'yamiz.
Hadi
Brahmsız aydayın aşkımızda basma Yüreğimin eşiğin Brahmsız aydayın aşkımızda basma
Yaşadım tek sanırım Dedemli soyasın Sanki harbarım Çok sanki harbarım Yaşadım tek sanırım Dedemli soyasın Dedemli soyasın Dedemli soyasın Yürüme tek sanırım Dedemli soyasın Dedemli soyasın Dedemli soyasın Yürüme tek sanırım Dedemli soyasın Thank you.
bo'lingizlar, azizlar, omon bo'lingizlar. O'zlaringiz bilasizlar, vaqtimiz umrga qadar chegaralangan, to'yimiz nihoyasiga yetay deb qoldi. Hurmatli kelin-kuyovlarni hurmat izzat qilib kelgan do'st-yorlari, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan qorin qarindoshlari, kelganlaringiz uchun hammalaringizga kattadan katta tashakkurlarimizni sunamiz. Mana shu davramizni barchani lol qoldirib o'ynatgan Shozamon Ochilov, Oliya Penjeva hamda klavishda Mahmud Bozorov doim san'atlaringizga san'at, ovozlaringizga ovoz balandlab qo'shilaversin deb biz mana shu to'yimizni tasvirga olib turgan Do'stlik Production. Sizning ham doim shunday to'ylarda xizmatda yurishingizni Alloh taoladan tilab qolamiz. Ana endi to'yimizni jamlagan holda duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyshadi. Martakamiz keling. Kelin-kuyovlarning bugungi baxt to'ylari juda ham ajoyib, qiziqarli, zavqli, shavqli bo'lib o'tdi. Endi jamlagan holda chiroyli duo bersangiz. Mana bir qiziq siz o'rganishga. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Juda yaxshi o'tdi. Hammamiz qo'shishamiz. Hammaning savoblari bo'lsin. Shunday to'g'ri hammamiz o'sha qurbanlarni qadr qilib, hammasiga barobar tutmaslik niyat bilan orzu qilmoqchi qo'ndirib qo'yasiz. Yoshlarim o'sha qarisin. Allohim ota-onasiga bir katta bir xudolar o'tirib umrimizdan qarashda o'tkazsin. Shunday aytganlar do'st 100 yil degan, xudochilik degan 100 yil shunday. O'sha qarisin nasib qilsa jonlari sog'lomlar bo'lsa, qo'llarga qadar o'tirib, hech qachon jamoni ko'rmash to'ylardayman, to'ylar ulashib nasib hamisha o'yinlar o'zsin. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim shularni qo'llab-quvvatlab, nasib qilsa jonlari sog'lomlar qo'shib turib, hamisha o'yinlar o'zimga muyassar etsin va hamisha ushbu ko'tarib turgan yigitlarning ham qizlarning ham jonlari sog'lomlar qo'shib qo'shilib qo'sha qolib turib, Allohim hammasiga jonlari sog'lomlar qo'shib olsin. Ya Allohim, bugungi yoshi kunlarda shunday kunlarda nasib qanchalar bo'lsin. Mana Xudoga rahmat qilsin va xufrat foydasida bundan yana ko'p bo'lsin. Alloh ular bilan yo'llar ochib, hamisha oldin orzular bo'lsin. Allohu akbar. Amin. Avval Xudo yosh bersin, bosqin to'la bosh bersin. Ketmas davlat keng bilan, qozon to'la osh bersin. Bugun ajib to'y bo'ldi, bahor ela yoz bilan. Endi uyga qaytaylik, yor bilan, soz bilan deb endi hurmatli kelmaymiz siz uchun. Hozir gul bazmini o'tkazamiz. Bo'ydoq yigitlarimiz, kuyovga chiqmagan sulov qizlarimiz, kelingizlar. Kelmaymiz, o'rtaga keling. Mana shu yerga kelasiz. Bormi? Davramizga kuyovga chiqmagan sulov qizlarimiz, bo'ydoq yigitlarimiz, kelingizlar. O'rtaga gul tashlaylik, ko'ngillarni xushlaylik. Kelinchak tayyor bo'lganda gul bazmini boshlaymiz. Qani 1 2 7 7 Akamiz, tabriklaymiz. Sizga ham mana shunday baxt to'yi nasib qilsin. Eng uzog'i 6 oy ichida. Tabriklaymiz akamiz. Salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Endi mehmonlarimizning mana shu yerda Ali akasining iltimosiga binoan zakliniy tilda qo'shiqlar qiladi. Rahmatlilar muborak bo'lsin. Akajonim, sizlar uchun duo qilamiz. Kuyov jo'ra. Oshlar uchun duo qilamiz. Bitta qo'shiq. Undan so'ra yana boshqa duo qilamiz. Qani sizlar uchun bo'ladi. To'ylar muborak bo'lsin. Ayversinlar. Yigitlar uchun duo qilamiz. Kuyov jo'ra uchun. Mana o'ynaymiz. Let's
Yar sabahlar aslında kendi kenarımızda. Altın aslan gecelerimiz. Selamat veringizler. Allah'a emanet olun. Yana toylarınızda bir daha görüşmek. Tamamdır. Hayırlısı olsun. Oldu fakat oldu gidelim. Servis karıştırdı. İşe. Peki insanlar tutturdu. Hayır, boşta. Var mı? Sağ olun.